Ye, ukajon, ukajonim. Kelib qoldingmi? Qanday, ukajon? Sog'laring yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Kelin yaxshimi? Jiyanlarim yaxshimi? Yur, choy ichamiz, osh damlaymiz. Kelib qolibsan. Rahmat, rahmat. Yur, yur, uyga kiray, ukajonim. Yo, rahmat aka. Shoshib turibman. 10 kunga deb qarz oluvdingiz. Qachon berasiz aka? Necha oy bo'lib ketdi? Xabaring bor. Jiyaning institutda o'qiydi. Yaqinda kontrakt to'ladim. Yo, pulim bo'lishi bilan olib beraman, ukajon. Kelaman, har doim bahona aytib qaytaraverasiz aka. Unaqa emas-da. Qarz olgan odamlar mendan ham so'rab yotibdi. Do'konda savdo yo'q. Savdo yaxshi emas. To'g'ri tushuning aka. Xabaring bor. Chet elga ishlagani bordim. O'sha chet elda ham mazam qochib qoldi. Zo'rg'a poyezdga yo'l kira topib zo'rg'a kelib oldim, ukajon. Men sizga ming marta aytdim, shu chet elga bormang, bormang deb. Nima qildingiz? Mana qaytib keldingiz. Duppa-durust do'kon ochib beruvdim. Do'konni ham ishlatmadingiz. Ana xonim qil aka, guldek qilib ishlatib yuribdi. Endi o'sha odamni o'zingiz qarz bo'lib yuribsiz. Qarzga narsa olib. Unaqa emas-da. O'zi otam rahmatli aytgandi. Akang lapashakroq, sal qarab yur, pishiqroq bo'lsin deb ming marta aytgandi. Ko'ryapsizmi, ahvol nimaga olib keldi? Unaqa emas-da aka. Ana sigaringiz bor ekan, sigaringizni soting bo'ldi. Shu bugunni pulni olib borib bering. Tamom, vassalom. Sigir shu qora qozonni shu sigir qaynab turibdi, ukajon. Qatiq sutini ortganini qo'shnilarga sotyapmiz. Aka, meni ham to'g'ri tushuning. Meni ham qarzlarim boshimdan oshib yotibdi. Egalari so'rab kelyapti. To'g'ri tushuning. Tug'ishgan akamsiz. Shuncha sharoit qilib berdim, shunchalik bo'ladi. Bitta ukanik aka. Bozor kuni bozorga olib chiqing, dallol yaxshi narxda dallol savdo qilib beradi. Aka, mahallamizda To'lqin qassob bor-ku. Shunga olib chiqamiz, kelishtirib oladi. Yo'q, u qassob sal arzon baholaydi-da. Kelishtirib beradi, shu paytgacha norozi qilmagan-ku. Yuring aka, meni to'g'ri tushuning. Dadam rahmatli ham necha marta molimizni shu odamga sotgan, kelishtirib rozi qilib bergan. Unaqa qilmaydi. Yuring, yuring, yuring. Bugun berish kerakmi? Zarurmi hozir? Zarur aka, zarur. Yuring tez. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisan, sog'laring yaxshimi? Bolaring yaxshimi? Yaxshimisiz? Bu aka uka nima u sigir yetalab qayerga ketyapsizlar? To'lqin qassobga sotgan olib ketayotgandik sigirni. Nega? Ukamni ozgina oldi berdi bordi, shuni bermoqchi edim shuni. Aka, hammaga aytish shartmi qarzingizni? Nima keragi bor? G'ayrat. Endi bu akang bo'lsa, sal hurmat qilginda. Otangni bilardim, juda ham yaxshi odam edi. Sizlarning bexil oqibat sal qo'shdimi deymanda. Qo'shni menga qarang. Men sizni juda ham yaxshi bilaman. Go'zabilday jonsiz. Bu sigir orqasidan kun ko'ryapsiz. Sutini sotasiz, qatig'ini sotasiz. Bu ertaga buni sotsangiz, tirikchilik nima bo'ladi? Ha, mana tushunmayapti-ku ukam ham. Aqalayni sot. G'ayrat, menga qara. Akangni bilasan. Buni sigirdan boshqa hech qanday tirikchiligi yo'q. Menga qara. Hasanjon, hozir mola olib boring. Sut qatig'ini ichib turinglar. G'ayratjonni men o'zim rozi qilaman, xo'pmi? Xo'p. G'ayrat yursak. Rahmat qo'shni. Xo'p, rahmat. Hayır, farqi yo'q. Aka. Aka. Kelyapsizmi? Bo'la qolay, shoshyapman. Ukajon, hozir. Ukajon, qo'shni pullaringni berdimi? Hammasini berdi. Bo'ldi, men ham olib borib beray, qutulaman. Qulog'im tinchiydi. Ilohim ishlaringni barakasini bersin. Sog'ligingni barakasini bersin. Nima niyating bo'lsa, niyatlaringga erish ukajon. Yur ukajon, uyga kiramiz, osh yeymiz, choy damlaymiz ukajon. Rahmat aka, sog' bo'ling. Ko'rishamiz aka. Xo'p, xo'p. Xo'pdi. Aka, kiravering bo'ldi. Gaplashamiz, bo'pti. Oho, yaxshi bo'ldi. Bahonada pulimni oldim. Shunday qilmasam akam hali berib pulni bermasdi. Zo'r bo'ldi. Xormasinlar, xormasinlar. Assalomu alaykum. Sardor Sarpo. Do'stim, do'stim. Qanday Ishlar yaxshi. O'zing qanday? Uydagilar, jiyanlar yaxshimi? Savdolar qanday bo'lyapti? To'g'rimi? Charchamayapsan? Barakasini bersin endi. Qanday bo'lyapti? Do'stim, kelishimdan maqsad yaqinda xo'jayinim o'g'lini uylantiradi. O'shanga kelin kuyovni kiyintirish kerak. To'g'ri o'zing olding kelaverdim. Xo'jayinga va'da qilib qo'ygan joyim bor. Sarpolari mandan deb. O'shaning uchun kelishadi, o'zing chiroyli qilib berasan. Nimalaring bor? Ko'rsatchi. Ham zo'rlardan qilib beramiz. Mana shubalarimiz bor. Aha. Har xil shubalar. Yangiliklar ko'rinadi. Tak, jenferlarimiz bor. Kelinlarga? Kelinlarga hammasi. Xilidan bor. Mana bu tomonda plashlarimiz bor, ansambllar, do'ppilar, koronalari. Bu tomonda mana sarilari bor. Endi bu tomonga o'tamiz do'stim. Paltolar bor mana. Yoqali, bez yoqa, kurtka palto deydimi, farqi yo'q. Yoqalilarda ham yoqalari yechiladi, kurtkalarda yelkasi yechilib, yoqalari ham yechilib, bahor kuzlarda ham kiysa bo'ladi, har xil qilsa bo'laveradi. Endi bu tomonda mana tapchkalarimiz, tuflilarimiz, sumka, koshelok, hamma narsa bor. Tepalarimizda nimchalarimiz ham bor. Zo'r. Bemalol. Bu tomonga o'tsak mana sapoglarimiz ham bor agar xohlasangiz. Kuyovlarga-chi, kuyovlarga ham bormi hamma narsa? Mana kelinlar tushuntirib beray. Mana sapoglarimiz, xili bor sapoglarimizda ham kelinlarga. Xilidan bor. Endi bularni xalatlarini ham, gotovi ko'ylaklarini ham polni qilib beramiz ichida, hammasini zo'ridan qilib beramiz. Endi kuyovga kelsak, kostyum shimlar ham yangiliklar hammasi. Cho'tki qilib beramiz, zo'r qilib. Endi tuflilarimiz ham bor. Mana galstuk, remenlarimiz, hammasi bor. Mana yangilik sport klasslarimiz ham kelgan mana. Yaxshi. Dufort desa dufortlaridan bor. 2 tugma desa 2 tugma qilib beramiz, 1 tugma desa 1 tugma qilib beramiz. Xohlaganini. Sportivka, krossovkasi, jinsi shim, futbolka, sviter, hamma narsasi bor. Makasi, tapichkasigacha. Pulni kiyinadi. Kelishsa hammasini qilib beramiz. O'zi pulidan gapir. Puli qanday bo'ladi? Kelinga necha pul ketadi? Kuyovga necha pul ketadi? O'rtamda qolib ketmaydi endi. Men berib ketaman. Sen bilan meni o'rtamda qolib ketmaydi. Misol 6 milliondan 8 milliongacha kelinni kiyintiryapmiz, polni, общий hammasini zo'r qilib. Kuyovni 3 milliondan 5 milliongacha kiyintiryapmiz. Hamma narsasi ichida. Hammasi ichida. Hammasi ro'molchasigacha bo'ladi. Yaxshi, shunda ayt, necha pul tashlab ketay? Endi berib ketaverasan endi. Menga qara, men berib ketsam, chiroyli qilib ikkalasini ham kiyintirib berasan. Shunday ertaga zo'r qilib, ertaga xo'jayinning ayoli keladi. Ular juda injiq odamlar. Xursand bo'lib chiqib ketish kerak. Kelishdik-a? Kelishdik, muammo yo'q. Lokatsiya tashlab berish kerakmi? Lokatsiya vokzaldan kelganda Kurantga yetmasdan o'ng qo'lda 274-magazin. Ikkita oldingi magazin. Kurantga yetmasa ikkita oldin. Ikkinchi etajda. 274 Sardor Sarpo desangiz hamma biladi bu yerda. Ana. Liboyi. Men berdim, chiroyli qilib o'zing xursand qilib jo'natasan. Kelishdiga xo'jayinlarga qancha qilsak, shu ertaga shuncha qaytadi. Achimi zo'r qilib ber. Kam bo'lsa yana aytasan. Kelishdiga uyalib qolmasligimiz kerak. Ulardan bari foyda tegadi. Zo'r qilib beraman. Bo'ldi, gaplashamiz. Zo'rlarni qilib beraman. Zo'rni qilib ber. Bo'ldi o'rtoq. Bo'pti jo'ra. Kelaverasan, xizmat bo'lishi yerdaman. Hasan aka sizga nima qildi? Sal mazza qochdim, bilmayman. Akajon, ancha mazangiz yo'q, kecha mazangiz yo'q edi. Yuzga ketsangiz yaxshiroq bo'lardi. Yuzingiz ham oqarib ketgan, rangingiz bir xil holatda bo'lyapti. Uka, ishlamasam bo'lmaydi ukajon. Ancha qarzim bor. Kamiga sigir olishim kerak. Bilasan, qishloqda nima kerak? Bola chaqani boqish uchun sigir kerak. Sut qatig'ini ichib turamizda. Qo'shnimga rahmat. Sigirini berib turibdi. Shu sigir bilan ro'zg'or terbatib turibman-da. Qo'shni ham boriga shukr. Qo'shniga ham rahmat. Ishlayver, ishlayver. Sigir bo'lsa topilar. Avval sog'liqqa qarang, jon aka. Ishlayver. Birinchi o'rinda sog'liq, rangingizni qarang. Sen ishlayver. Ishlayver, ishlayver sen. Sal o'zim kelib olay. Qolgan ishni davom ettiraman. Qarang-da akajon o'zingizga. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p. Ishlayver. Qo'shni yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zi yaxshimisiz? Nevalar yaxshimi? O'tirishlarim tuzukmisiz? Yaxshi oldinglarmi? Ha, sigiringizni olib chiqib ketay demaysiz. Siz olingizda hijolat bo'lyapmiz qo'shni. Hech xijolat bo'lmang qo'shni, hech xijolat bo'lmang. Bilasiz, qo'shni qo'shnida haqqi bor. Menga to'g'risini aytsam, sigir umuman keragi yo'q. Iya, ha, bo'lmasa nimaga sotib oldingiz qo'shni? Endi qo'shni gapi ko'paytirmaylik-da. O'sha sigir mendan sizga ehson. Mana shu sutini ichinglar, qaymog'ini qo'ni-qo'shnilarga tarqating, mendan sizga ehson. Rahmat qo'shni, siz oldingizda hijolat bo'lib, rahmat qo'shni, rozi bo'ling, rahmat aka. Albatta. Insondan mehr oqibat qoladi. Mehr oqibat yo'qolmasin. Barakangizni bersin qo'shni, rahmat. Sog' bo'ling baxtimizga. Xo'p. G'ayratjon, G'ayratjon. Kelin. G'ayratjon. Ya. Assalomu alaykum aka. Kelin, ha kelin, ha bormisizlar, bormisizlar. Ha qo'ng'iroq qilaman, telefonlaring o'chiq. Nima gaplar? Mana qishloqdan olib keldim, mana oling. O'zimizni bog'dan bo'lgan mevalar. Shaharda bunaqa mevalarni topa olmaysiz, kelin. Jiyanlarim yesin deb olib keldim-da. Rahmat aka, ovora bo'libsiz-da. Ukam qani, yaxshimisizlar? Nima gap? Voy, ukangiz ahvoli juda ham og'ir, nimasini aytay? Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Siz so'ramang aka, siz so'ramang. Ukangizni ikkita buyragi borgan, sari qurib boryapti. Bilmadim. Topgan hamma donorlarimiz doktorlarning aytishi bo'yicha umuman mos kelmayotganimish. Bilmadim, endi ahvoli nima kechadi? Kelin, dardini bergan shifosini ham beradi. Yaxshi bo'ladi. Donor topilmasa, men o'zim beraman buyrakni. Qani ukam, qayerda o'zi ukajonim? Ichkarida. Qani ukajonim, G'ayratjon, ukajon. G'ayratjon, G'ayratjon uka, nima bo'ldi? Jonim ukam, telefon qildim, tusha olmadim. Senga biror narsa bo'lsa, rahmatli ota-onamga nima deyman? Jigarimsan ukajonim, hammasi yaxshi bo'ladi, siqilma ukajon. Xudo xohlasa farzandlaringni, bolalaring to'yini ko'rasan. Meni yakka yagona jigarimsan ukajon. Senga buyrak kerakmi? Ber, senga buyrakimni beraman ukajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. G'ayratjon uka. Mana kechiring aka. Arzimagan pulni deb sizni rosa dilingizni og'ritdim aka. Akajon, keliningizga aytgan hamma gaplaringizni eshitdim aka. Men sizdan arzimagan pulni qizg'onib o'tiribman. Yo'q. Siz bo'lsa joningizni berishga tayyor ekansiz-ku aka. Akajon, men sizga loyiq uka bo'la olmadim aka. Yaxshi bo'ladi. Sizdek mehribon akaga loyiq uka bo'la olmadim. Meni kechiring akajon. Kechirdim. Iltimos akajon, meni kechiring. Hammasi yaxshi bo'ladi, ukajon. Iltimos qilaman akajon. Siqilma. Doktorlarimiz yaxshi. Davolaydi xudo xolasa. Meni kechiring.